bir odam kabani tavob qilar ekan duo qilyapti ey olloh mendan rozimisan shunda haligi odamni orqasidan kelayotgan bir kishi ey birodar robbigiz sizdan rozi bo'lish uchun siz ham robbingizdan rozimisiz dedi haligi duo qilgan odam siz kimsiz deb so'radi orqada turgan odam men muhammadin idrisman dedi kim edi bu kishi imomi shofiy edi u kishi qanday qilib ollohdan men rozi bo'laman axir men uni roziligini istab yurgan bo'lsam dedi imom shofiy javob berdi ne'matga xursand bo'lganingdek musibatga ham xursand bo'layotgan bo'lsang demak sen robbingdan rozi ekansan xursandchilik kelganda yani, alhamdulillah alhamdulillah deb rozi bo'ldingiz endi ozgina musibat kelib qolsa jazabaga tushayotgan bo'lsangiz demak siz ollohdan rozi emassiz demak olloh ham sizdan rozi emas bizni shikoyat qilmagan kunimiz yo'q a ha? hayotdan norozi bo'lmagan kunimiz deyarli yo'q albatta nimadandir norozi bo'lib turamiz imom g'azoli aytdiyu ollohni tanishga olib boradigan ilmni narxi juda baland qimmat bu ilm lekin natijasi yuksak va oliydir narx judayam baland birodarlar ammo o'sha narxni to'lay olsak mukofot shunga yarasha bo'ladi hamma shahvatlarni tashlaymiz oyog'imizni tagiga aytamizki parvardigor yolg'iz o'zing meni maqsadimsan meni yolg'iz talabim seni roziliging umumiy g'oyani tushundinglara birodarlar jonni qiynash kerak ekan ko'zni tiyish kerak ekan tilni tiyish kerak ekan sunnatni o'qish kerak ekan tasbehna aytishlik kerak ekan qalb faqat olloh bilan ovora bo'lishligi kerak shunda i ko'rasiz jahid tushahid joningni qiyna ibodat bilan shariat bilan shundan keyin ko'rasan